Buxoroda harakat ishtirokchilarini yanada hushyorlikka va sergaklikka chorlash bo'yicha yangicha tartib qoidalardan keng foydalanilmoqda. Erta tongdanoq Buxoro xalqaro aeroporti avtoturargohida saflangan soha xodimlari kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida topshiriqlarni oldilar. Dastlab yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda posbonlari ertalabki tig'iz paytida piyodalarning belgilangan joylardan yo'lni xavfsiz kesib o'tishlarini ta'minlashda munosib ishtirok etdilar. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad yo'l harakat ishtirokchilarini hushyorlikka chorlash hamda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'lda harakatlanish vaqtida piyodalar o'rtasida bo'ladigan yo'l transport hodisalarini oldini olish, shu bilan birgalikda har bitta piyodaga piyodalar o'tish joyidan o'tish hamda transport vositalarini haydovchilarni hushyorlikka chorlashdan iborat. Maktab o'quvchilari ishtirokida sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar doirasida har bir umumta'lim maktabda yo'l harakati qoidalari sinflari tashkil etildi. Bundan tashqari Buxoro shahrining maktablarida maktab o'quvchilarining sumkalariga maxsus nur qaytaruvchi vositalar yopishtirib chiqildi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan o'quv mashg'ulotlari muntazam olib borilmoqda. Soha xodimlari kun davomida ayanchli yo'l transport hodisasi qurboni bo'lgan avtomashinalar ortilgan tashviqot karvonini shahar bo'ylab harakatlantirishdi. Bundan tashqari soha xodimlari Buxoro shahrining yirik avtoturargohlarida uzoq masofaga qatnovchi haydovchilar o'rtasida profilaktik suhbatlar o'tkazdi. Ushbu profilaktika ishini odamlar ham katta qiziqish bilan qabul qilib, xodimlar tomonidan o'tkazilayotgan ishlarni ijobiy baholashmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.